Mani Telegram gruppam bor va Telegram gruppamda полностью hamma отзыв lar yoziladi va hozir yana ochib chiqib, ko'rib chiqib o'qiyapman. Bu yerda qaranglar, manda 4-5 oy hayzim kelmasdi, нормальный, капля капля kelardi. Olma sirkasini ichdim, zo'r kelishni boshladi. Ko'p ko'p. Manga gormon yozib bergandi hayz buzilishiga, man ichmadim. Hozir zo'r kelyapti, qop qop и vaqtida. Ko'ryapsizlarmi, qizlar, aynan гормональный нарушение uchun ham olma sirkasi judayam zo'r natija beryapti va sizlar ham bemalol olib ichsanglar bo'ladi. Va kanalimni belgilab qo'yaman, albatta заказ lar bersanglar bo'ladi va telefon nomer, adreslarni qoldirsanglar, inshaalloh sizlarga ham yetkazib beriladi. Mana, полный доставка lar hammasi tarqatilayotganlarni ko'rishinglar mumkin. Korset, kagor, mana olma sirkasi bilan kagor ham oldingiz a? Mana, лечение sovuq kunlar boshlandi, bolalarga kagor ichirishamiz, o'zimiz ichamiz, mana korset.